Bismillahirrahmanirrahim. Hop, savolda aytiblarki, bir birodarni oilasi namoz o'qimayapti ekan. Shuni ko'rib qoptilar. 2-3 marta sodir qilib tush holat. Shuning uchun endi o'rtada taloq tushadimi, nikoh nima bo'ladi deb savol beribdilar. Bu bir marta tark qilsa kofir bo'ladi degan ekanlar savolda. Bu gap Ibn Taymiyya rahimahulloh aytganlaridek, bir marta, ikki marta tark qilish bilan inson namozni kofir bo'lmaydi. Vaqtidan kechiktirishlik bilan, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, "Man taraka solat faqad kafar." Kim namozni tark qilsa deganlar. As-solat arab tilida alif lam bilan kelganda jins deyiladi yoki ahd deyiladi, ya'niki ma'ruf mana shu biz bilgan 5 mahal namoz degani. Kim ana shu 5 mahal namozni yig'ishtirib qo'ysa kofir bo'pti degani bu. Ya'ni bitta namozni vaqtidan kechiktirishlik bilan inson katta gunohkor bo'ladi albatta, lekin shu bilan kofir bo'lmaydi. Inshaalloh, chunki Ibn Taymiyya rahimahulloh o'zlari ham shunday deganlar. Umar roziyallohu anhu ni la hadda fil islam liman taraka as-salat degan so'zlarini sharhlab aytganlar. Umar roziyallohu anhu aytganlarki, namozni tark qilgan insonga islomda ulush yo'q deganlar. Mana shu so'zni liman taraka as-salat degan joyini sharhlab Ibn Taymiyya rahimahulloh aytadilarki, Umar roziyallohu anhu ni so'zidan tushunilyaptiki, demak İslam'da birer bir ölüşü yok. Eğer bir kişi namazını terk koysa, yani ki mutlak yığıştırıp koysa degen manada tercüme gelirler. Şunu şerhle gelirler. İbn-i Mesud radiyallahu anhu denem şuna kenge manada giden. Sahabelerde hem icması barlığı hakikat. Sahabeler kene ashabun nebi sallallahu aleyhi ve sellem la yaranu minel a'mal şey terkuhu kufur illa salat. Sahabeler birer amalini terk kılışını kürdü bilmezdiler namazdan başka degen. Bu meşhur, yani sahabelerde bunun geçici masu barlığı. Bunu İshak ibn Rahavay, İbn Taymiyye rahmetullah, İbn Qayyim rahmetullah nakıl kılışken bu icmanı. İnşallah bunda hiç kanakengi şüphege urun yok. Fakat yukarıda etkenizdik anıqbul valiş gerek. Bir namazını kasten terk kısa demegen ular. Namazını yığıştırıp kuysa. Ya ki o'qishlik mutlaqo niyatida ham bo'lmasa degan ma'noni nazarda tutishgan. Yoki gohida niyatida bo'lsa ham, lekin o'qimay yuraversa, 5 mahal namozni birortasini o'qimasa, mana bu insonni kofir, ya'ni muhrij anil millah, dindan chiqadigan darajada kofir deyishmagan. Bu inson tavba qildiriladi, qat'iy bo'lib o'shanda bardavom bo'laversa, keyin kofir bo'ladi deyishgan. Shuning uchun bu kishida hozir so'rayotgan savollarni aynan o'zi ham Ibn Taymiyyadan so'ralgan bu masala. Bir kişi, yani hatını namaz okumasa nima qilishligi kerak deb Ibn Taymiyya rahimahulloh o'zlari javob berganlar bu savolga. Aytganlarki, inson aslida mas'ul, haqiqatan ahliga, oilasiga mas'ul. Rasululloh hadisda aytganlaridek, kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyati. Har birlaring boshliqsizlar va qul ostidagilaridan so'ralasizlar deganlar. Buni Alloh taolo aslida oyatda va'mur ahlaka bis-solat, ahlingni namozga buyur deb xoslab mana shuni aytgan. Yoki Alloh taolo boshqa bir oyatda qu anfusakum va ahlikum naro, o'zlaring va ahllaringni jahannamdan saqlanglar degan. Demak, inson o'ziga nimani qilishi ta'kidli bo'lsa, ahliga ham shuni buyurishligi shunday ta'kidli bo'ladi. Bunda hech qanday ixtilof yo'q. Shuning uchun bu yerda kishi hozir ahliga buyurishligi kerak bo'ladi aslida. Ahliga buyurganda ham qilmaydigan bo'lsa, Ibn Taymiyya rahimahulloh aytganlarki, yaxshilik bilan ogohlantirib ko'rsin. Yaxshilik bilan rag'batlantirsin, uni qiziqtirsin yoki boshqa. Mana shunaqa holatda ham qat'iyki namoz o'qimasdan yuraversa, mana bu holatda uni talog'ini berishligi kerak bo'ladi. Haqiqatan javobini berishligi kerak bo'ladi. Lekin bir marta tark qilganligi bilan inshaalloh o'rtaga bu taloq tushib qolmaydi. Ya'ni bu nikohi botil bo'lib qolmaydi, chunki yuqorida aytdik, Ibn Taymiyya rahimahulloh o'zlari aytganlar, bu doimiy suratda tark qiladigan insonlarga kelgan, mutlaqo yig'ishtirib qo'ygan insonlarga kelgan. Allah'a emanet.